Assalomu alaykum aziz va qadrli Lifeus kanali obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan, bizni tark etmasdan videolarimizni tomosha qilib borayotganingizdan juda xursandmiz. Kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yishni esingizdan chiqarmang. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga kuz, qish va bahor mavsumida kiyishga mos bo'lgan, zamonaviy uslubda va eng so'nggi modada tikilgan liboslarni taqdim etmoqdamiz. Liboslarni baholarini Telegram silkasi orqali kirib bilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Shu telefon raqami yoki Telegram silkasi orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Liboslarni buyurtma asosida tikib berishimiz ham mumkin. Navbatdagi videolarimizda ham sizni diydorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli, eng so'nggi modadagi zamonaviy uslubda tikilgan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif va murojaatlaringiz bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biz ham kommentariyalaringizga vaqtida javob yozib borishga va navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Keyingi videolarimizni ham albatta tomosha qilib boring. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.